ta'lim sohasi islohot bo'ladi yoki mas'ullar hattoki vazir ham iste'fo berishi vaqti keldi deb o'ylayman. 23 sentyabr kuni O'zbekiston tarixida kamdan kam kuzatiluvchi holat. Fuqarolik ishlari bo'yicha Chirchiq tumanlararo sudida Xalq ta'limi vazirligining sobiq deputat Qobul Dusov ustidan kiritgan da'vo arizasi bo'yicha navbatdagi sud majlisi bo'lib o'tmoqda. Bundan avval Xalq ta'limi vazirligi Qobul Dusovning iyun oyida ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan video murojaatida xalq ta'limi tizimidagi xodimlarning sha'ni va qadr-qimmatiga putur yetkazuvchi iddaolarni ilgari surganini ta'kidlab, sobiq deputat ustidan sudga arz qilganini ma'lum etgan edi. İyun oyi so'ngida tarqalgan video murojaatida Qobul Dusov xalq ta'limi tizimida korrupsiya avj olgani, ta'lim sifatining past ekani kabi iddaolarni ilgari surib, tizim rahbarlarini xoinlikda ayblagan edi. Da'vo arizasida Xalq ta'limi vazirligi Dusov o'z iddaolarini asoslashi yoki aytganlarga nisbatan to'la raddiya berishi lozimligini bildirgan. Ayni vaqtda ayrim o'zbekistonliklar mazkur sud ishi tafsilotlariga emas, balki vazirlikning fuqaroga nisbatan o'z noroziligini sud orqali bildirayotganiga e'tibor qaratmoqdalar. Odatda O'zbekistonda fuqaro biror rahbar yoki tashkilotni tanqidga tutsa, unga nisbatan bosimlar boshlanishi aytiladi. Biroq Xalq ta'limi vazirligi va Qobul Dusov masalasida bu hol kuzatilmayotir. Taniqli deputat Rasul Kusherbayev ham vazirlikning o'z sha'nini demokratik prinsiplar asosida himoya qilayotgani O'zbekiston ijtimoiy siyosiy hayoti uchun ijobiy holat ekani haqida yozgan. Qobul Dusovning o'zi ham 18 sentyabr kuni o'tgan sud majlisidan so'ng BBC ning bu boradagi savoliga shunday javob qaytargan edi. Men Xalq ta'limi vazirligi vazirini xususan o'zlariga qaratmoqchiman. Ana shu xislat uchun ham hurmatim bir qadar oshdi. Ya'ni bunaqa bosimlar oldin o'rganib qolganmiz. Misol uchun 30 yillik rejimda hozir mana davlat rahbarlari tarafidan so'z erkinligiga imkoniyatlar berilyapti. Shu xususi ya'ni bunaqa nima deydi? Holatlardan foydalanmaganligi uchun, ya'ni menga hech qanaqa bir bosim bo'lmayotganligi uchun men bir qadar hurmatim oshdi vazir janoblariga. Rahmat aytaman chetdan. 23 sentyabr kuni O'zbekiston tarixida kuzatilmagan yangilik bo'lishi kutilmoqda. Shu kuni mamlakat prezidenti Birlashgan Millatlar Tashkiloti yuqori minbaridan turib ilk bor o'zbek tilida nutq so'zlashi haqidagi xabarlar allaqachon aksariyat odamlarning olqishiga sabab bo'lgan. Bir vaqtning o'zida esa ijtimoiy tarmoqda prezident Shavkat Mirziyoyev shaxsi va so'z erkinligi bilan bog'liq bir masala ko'zga tashlangan. Huk Report nashri jurnalisti Vlad Avdeyev o'zining Telegram'dagi blogi chatiga obunachilardan biri prezident surati asosida ishlangan hazilomuz videoni tashlagani va buning ortidan prezident administratsiyasi huzuridagi axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligidan ushbu videoni o'chirish talabi kelgani, aks holda jurnalist ma'muriy yoki jinoiy javobgarlikka tortilishi mumkinligi yuzasidan ogohlantirilganini aytmoqda. Aslida deepfake texnologiyasi asosida prezident Mirziyoyev suratidan tayyorlangan bu video bir muncha vaqt oldin TikTok tarmog'ida tarqalgan edi. Unda surat musiqaga monand ravishda turli tomonlarga qarab harakatlanishi ko'zga tashlanadi. BBC bilan suhbatda Vlad Avdeyev agentlik ma'muriyatining kichik chatlarni kuzatishdan boshqa muhim ishi yo'qmi deya o'z hayratini izhor etdi. BBC axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligiga prezident shaxsi ne qadar daxlsiz va deepfake texnologiyasi asosida tayyorlangan qisqa video uning sha'ni uchun haqorat hisoblanadimi kabi savollar bilan yuzlandi. Agentlik vakili tez orada bu savollarga javob berilishini ma'lum qildi. Bundan oldin mobil qurilmalarning IMEI kodlarini ro'yxatdan o'tkazishda boshqa fuqarolarning shaxsiy ma'lumotlaridan noqonuniy foydalanganlik holatlari noroziliklarga sabab bo'lgan edi. 22 sentyabr kuni bunday holatlarning oldini olish yo'lida IMEI kodlarini ro'yxatga olishning yangi tartibi joriy etilayotgani rasman ma'lum qilindi. Rasmiy xabarga ko'ra, endilikda qurilmaning IMEI kodini ro'yxatdan o'tkazishda jismoniy shaxslar tomonidan ishlatiladigan abonent raqami mahalliy mobil operatorlaridan ariza beruvchi nomiga rasmiylashtirilgan bo'lishi kerak. Sodda til bilan aytilsa, endilikda telefoni IMEI kodini ro'yxatdan o'tkazmoqchi bo'lgan o'zbekistonlikning mobil sim kartasi ham o'z nomiga rasmiylashtirilgan bo'lishi talab etiladi.
Ushbu yangi tartib avvalgidan da jiddiyroq noroziliklarga sabab bo'lmoqda. Taniqli blogerlar yangi tartib noqulayliklar tug'dirishi, byurokratik xarakterga ega ekanini ta'kidlab, tizim operatorining butun mamlakat aholisi uchun amal qiladigan yangi tartib joriy etishga qonunan qanchalik haqli ekanini savol ostiga olmoqdalar. Xususan taniqli huquqshunos va blogger Xushnudbek Xudoyberdiyev o'z imeyini aholining tinkamadorini qurtayotgan tizim o'laroq tasvirlab, juda ko'p o'zbekistonliklar ishlatayotgan telefon raqamlari o'zining emas, balki yaqinlarining nomiga rasmiylashtirilganini tilga olgan. Huquqshunos Abbos Salayddinovning Kunuz nashrida e'lon qilingan maqolasida IMEI kodlarini ro'yxatga olish tartibiga tizim operatori tomonidan qonunchilikka zid ravishda o'zgartirish kiritilgan bo'lishi mumkinligi, mamlakatning har bir fuqarosiga daxldor bu masala albatta jamoatchilik muhokamasiga qo'yilishi zarurligi haqida so'z boradi.